Hurmatli obunachilar, Namanganda hali bunaqasi bo'lmagan. Gazoblokni sifatini birgalikda tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizlar, gazoblogimizni ozgina joy sindi xolos, qolgan joylari butun. Sizlar bilan birgalikda mana teshida ham urib ko'ramiz, sinmaydi. Mana negativchilarimga, mana ular dushmanlarim uchun alamlarim bilan olaman. Ko'ryapsizlar, sinmayapti bu. Bu gazoblok seximizda xohlagan razmerinida gazoblok ishlab chiqarib beramiz, xohlagan объеминida chiqarib beriladi, sifatiga вообще kafolat beramiz. Mana damazimizni ham chiqarib ko'rdik, gazoblogimizni ko'rib turibsizlar, sifati o'zgargani yo'q. Quruvchi aka ukalarimizni hamkorlikka chorlaymiz. Bizda 600-700 markali gazobloklarimiz ham bor. Bu seximiz qulayliklari: Namangan bo'ylab dastavkalarimiz bor. Bundan tashqari 3 tumani bo'ylab dastavkamiz mutlaqo bepul. Manzil 3 tumani tugashi, kanalni bo'yida metan zapravka yonidan kiriladi.